Kishilarning borini ham aytib beraman. Qo'shrabot haqida bir she'r yozganman. Samarqandning har qarichi menga suyuk. O'lka qayda bu tamaddun o'lkasiday. Lek Qo'shrabot boshqachada, kengliklari turk otamning jelkasiday, jelkasiday. Katta otam ot chovdirib o'tgan kenglik, saroy bahrin turkman elim tomir jaygan. Katta otam suruv haydab qaytar chog'i, katta enam kulchatoyga xomir jaygan. Jo'shdan jo'shib chiqqan Ergash Jumon bulbul, termalari qolib ketgan joni tanda, hatto esgan shamolida tillasi bor. Ey, bir Qo'shrabot baraka bor zarmitanda. Nuratatov, Nuratatov rizqqa to'la, ko'kka to'la, siyirlari jerga tiyar jelinlari, bitta bitta buxgalter bor har bir uyda, tug'sa faqat hokim tuvar kelinlari. Ilm olish bu el uchun qadriyatdir. Bu qadriyat ikki dunyo jo'g'almaydi. Qo'shrabotliq bo'lishning o'z shartlari bor. O'qimasa qo'shrabotliq bo'lolmaydi. Behzod Hamro. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, Bekzod.